Alo. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alo. Alo. Kim u menga telefon qilgan ekan janga? Tushunmadim. Kim? Kim deysiz? E, O'lishboymisan? Nima? E, kimsan emasam? Kim kerak sizga? E, janga mana shu nomerda menga telefon bo'ldi hozir. Yo'q, adashyapsiz. Ha, men endi talab qilib yotgandim. Qo'taqa telefon qilasan bu bilmasang bu nomerga. E, sen uni ham olmay so'kinyapsan. Gandon kim Ko'tingga deysiz? qo'taqim, men endi tarat olay turdim mana shu, endi tarat qilaman deb yotgandim. E, sikkanimmi man, shundaymi? Qo'taqa telefon qilasan bu nomerni bilmasang. Kimsan o'zi? E, o'zingga sikkayman, telefon olganim yo'q deyapman man senga. Aka? E, uni yana olma. Sen shu gapingni men 2 soatdan beri mana o'zim televizor ko'rib, hozir kompyuterni chiqib, endi tarat qilib chiqayin deb keldim. Nima qilayman? Yo'q, sen qo'taqa menga baqirasanmi? Qo'taqa telefon qilasanmi bu nomerga bilmasang sen? E, gandon, sen telefon qilyapsan, uni olmay chiqaraman sen. Jang'i chiqdi-ku mana shu nomerda. Mana shu nomering chiqib keldi, mana ko'takasiga kim qo'yadi nomerlar? Yushelma. So'kinmay gapir, so'kinmay gapir, uni olmay chiqaraman sen, gandon. Sen bilmasang nomerga telefon qilaverma. Voy billa, gandon, telefon qilganim yo'qmi? Yo'q, sen xafa bo'lma bolam. Men hozir aytyapman, endi men tarat qilib yotgandim. Sen menga telefon qilib qo'ymayapsan hozir. Nima gaping bor? Men seni o'rib qo'ymayman, nevarasimi deyapman sen. Kallangga qutoq bila. Yoshingga sikay. Ha, qo'taqan qilib chiqqan bo'lsa bir supuga savol qilishga menga nima uchun telefon qilasan menga? Men galaman sana telefonda gaplashgan. Sen bo'lmasin, gandon. Menga men galaman sana telefonda gaplashgan. Sen bo'lmasin, gandon. Inamning nomiga o'xshasa nima bitta bundaqa nomer bitta menda bor maqimski. Qilib yotibdi-ku har yerda shunaqa nomer bo'lib yotibdi. Sikasan, yepamisan sen, nima deyapsan og'zingga qutoq? Sening oting nima o'zi? Nima kim bu? Sikaman men, qiziqmi? 70 boy? E, 120 bo'y, nima edi? Gaping bor. Onangni ko'takasiga 70da tug'ilganmisan sen nima? E, to'kinmay gapir, bobang olmay chiqaraman sen, gandon sho'rva. Qo'taqa telefon qilsam bu nomerga men endi tarat olib yotdim. E, telefon qilganim yo'q. Ko'zingga qarab telefon qil, qo'taqa telefon qilsam bu nomerni bilmasang sen. Voy billa. Men senga kelarmidim men 1 soat 2 soat gaplashib san. E, yebammisan sen? E, man sen вообще telefon Bugunga qilganim yo'q. qarab ko'zingga qarab telefon qil-da bolam. E, ko'tmisan, nima sen? Yo'q, Muhammad.